Bugungi kunda mamlakatimiz yoshlariga e'tibor har qachongidan da yuksak. Ularni qo'llab-quvvatlash, muammolarini hal qilish davlatimiz siyosatining ustuvor yo'nalishiga aylangan. Poytaxtimizning Olmazor tumanida tashkil etilgan prokuror va yoshlar uchrashuvi yigit-qizlarga yangi imkoniyatlar eshigini ochib bergani bilan yanada ahamiyatlidir. Darhaqiqat, bu yilgi Navro'z bayrami ana shu jihati bilan Olmazor tumani yoshlari uchun esda qolarli bo'ldi. Prezidentimizni bu yil 4-martda o'tkazilgan videoselektor yig'ilishidagi bergan topshiriqlari, ya'ni mana shu yoshlarimizda, ayniqsa talaba yoshlarini bandligini ta'minlash, shu bilan birga ularni bo'sh vaqtlarini har tomonlama samarali o'tkazish bo'yicha oliy ta'lim muassasalariga ham qator vazifalarni belgilab berdilar. Mana shu belgilab berilgan vazifalarning ijrosini ta'minlash borasida Oliy o'rta maxsus ta'lim vazirligi rahbarligida shu bilan birga mana bugun Toshkent shahar prokuraturasi bilan hamkorlikda mana shu talabalar shaharchasida joylashgan oliy ta'lim muassasalarining talaba yoshlarini mehnat qilishga imkon yaratuvchi mana bu katta tadbir amalga oshirilyapti. Mana bu yerda Toshkent davlat texnik universitetini, O'zbekiston milliy universitetini, Toshkent tibbiyot akademiyasini va boshqa ko'plab oliy ta'lim muassasalarini ishlashga layoqati bor, intilishi bor bo'lgan yoshlarni mana bugun Toshkent shahar prokuraturasi hamkorligida yig'ildilar. Bir qator yo'nalishlarda mana hozir Toshkent shahar bandlik bosh boshqarmasi bilan ham hamkorlikda 2000 dan oshiq vakant ish o'rinlari to'g'risida talaba yoshlarga mana ma'lumotlar berildi. Shu bilan birga mana bu yerda Toshkent shahar prokuraturasi mutasaddilari bilan birgalikda mana shu talaba yoshlarimizni xususiy tadbirkorlar bilan, davlat tashkilotlari bilan mehnat shartnomalarini rasmiylashtirishda hozir ish o'rinlariga joylashtirish bo'yicha ko'maklashilyapti. Tumandagi zamonaviy imkoniyatlarga ega innotexnoparkida Toshkent shahar prokurori tomonidan prokuror va yoshlar uchrashuvi tashkil qilindi. Unda yoshlar yaratilgan imkoniyatdan foydalanib o'zlarini o'ylantirayotgan masalalar, taklif hamda fikrlari bilan faol qatnashdilar. Ularning turli yo'nalishlardagi savollariga mutaxassislar, tadbirkorlar, oliy ta'lim muassasalarining mas'ullari, yoshlar tashkilotlari vakillari batafsil javob berishdi. Universitet jamoasi oldida talaba yoshlarimizni ta'lim xizmatlarini joriy qilish bo'yicha yo'nalishlarda ish olib boryapmiz. Olmazor tumanidagi, Shahantovur tumanidagi maktablarda matematika, fizika, kimyo fanlaridan o'quvchi yoshlar uchun darslar tashkil qilinyapti. Bu bo'yicha ham hozir 72 ta iqtidorli ishlashga xohishi bor talabalarimizni maktablarga biriktirdik. Buning uchun oliy ta'lim muassasamizni byudjetdan tashqari mablag'lardan 200 million mablag' ajratildi. Har bir ta'lim soatlari uchun 26830 so'm pul mablag'lari soat bo'yi belgilandi. 1-martdan boshlab talabalarimiz tuman maktablarida o'quvchi yoshlarga bilim berishyapti. Yana bitta yo'nalishi til o'rgatish kurslarini tashkil qilish. Shu bilan birga sport musobaqalarida g'olib talabalarimiz uchun sport zallarimizni, jihozlarimizni beryapmiz. O'zlarini sport to'garaklarini tashkil qilishyapti. Bu bo'sh vakant o'rinlar, texnik, injener, laborant o'rinlariga muhtaram prezidentimiz ta'kidlaganlaridek 05 tadbirlikda talaba yoshlarni ishga qabul qilyapmiz. Mana hozirgi kunda 200 ga yaqin yoshlarimizni ish o'rinlari bilan ta'minladik. Innovatsion o'quv va ishlab chiqarish majmuasida amalga oshirilyapti. Bu yerda faqatgina tadbirkorlik faoliyatidagi, davlat tashkilotlaridagi faoliyatdagi ish o'rinlari bilan emas, balki talaba yoshlar o'zlarini ilmiy startup loyihalari orqali ham yo'nalishlarda ish o'rinlarini yaratishadi. Innovatsiya vazirligi tomonidan mana bularni qator mana hozir ko'rinib turgan startup loyihalariga tegishli mablag'lar ajratilishi ham reja qilinmoqda. O'rganishlar natijasida Olmazor tumanidagi yoshlar daftariga kiritilgan 31 nafar yoshlarning 14 nafariga subsidiya asosida tikuv mashinasi va kompyuter jamlanmasi taqdim etildi. 11 nafar yigit-qizlarning ta'lim kontrakti 50% to'lab berildi. 6 nafar yigitlarning safarbarlik chaqiruv rezervi xizmati badali to'langaniga oid sertifikatlar topshirildi. Tadbirni o'tkazishimizning asosiy maqsadi tumanda istiqomat qilayotgan yoshlarni innovatsion texnologiyalarni tadbirkorlarga ko'rsatish, amaliyotda qo'llash uchun investorlar topish, yoshlarga ko'mak berishdan iborat. Tadbir davomida Olmazor tumanidagi yoshi kontrakt pullari to'lab berildi, tikuv mashinalari taqdim etildi.
Toshkent shahar prokurorining yuzma-yuz muloqotida ularga zarur buyumlar, zamonaviy tikuv mashinalari berildi. Ko'plab yoshlar tadbirkorlarga biriktirilib, shu yerning o'zida ishga qabul qilindi. Masalan, tumandagi uyushmagan yoshlarning 5 nafari, oliy ta'lim muassasalari talabalarining esa 15 nafari shu yerning o'zida ishga joylashtirildi. 10 nafar yoshlar o'zlarini qiziqtirgan sohalar bo'yicha kasbga yo'naltirildilar. Uchrashuv doirasida poytaxtimizdagi oliy ta'lim muassasalari talabalarining ilmiy ishlanmalari taqdimotlari ham bo'lib o'tdi. Bu albatta yigit-qizlarni ilmga qiziqtirish, ularning yangi qirralari iqtidorini ochishda beqiyos ahamiyatga ega. Masalan, Toshkent davlat texnika universiteti talabalari quyosh kogeratsion qurilmasi, ya'ni panellari, biotexnologiyalar, robototexnika, 3D printerlar bilan tengdoshlarining e'tiborini jalb etishdi. Toshkent axborot texnologiyalari universiteti talabalari robototexnika hamda virtual reallik ishlanmalarini taqdim etishdi. Qo'limdagi robot sumo sport turining prototipi. Bu sumo bilamiz, ikkita sportchi bir-birini arenadan suv chiqarib yuborish kerak. O'sha sumo robotimiz ushlab bir-birini ikkinchi sherigiga bemalol surib chiqarib yuborishga mo'ljallangan. Sumo robotimizda o'zini maxsus arenasi bor. Arenasidan chiqib ketmagan holda bu yerda ultrazvuk datchiklar bilan o'zi topadi, pulsiz, ya'ni sun'iy intellektning boshlanish qismi desa bo'ladi. Bu raqibini o'zi topib, bir-birini surib bemalol o'zi avtonom ishlaydi. Talabalar tomonidan yaratilgan. Talabalarning yirik ko'rgazmasidan joy olgan Toshkent davlat transport universiteti pavilyonida yuk ko'taruvchi transport samolyotlari, shuningdek suvda va havoda yuklarni yetkazib berishga mo'ljallangan uchuvchisiz uchish apparatlari bilan ishtirok etgan bo'lsa, ko'rgazmaning o'zida havodagi harakatni boshqaruvchi xodimlarni tayyorlash uchun veb-dasturlar ham taqdim etildi. Bugungi startap loyihalar tanlovida o'zimni loyiham bilan ishtirok etyapman. Bu loyiha veb-dastur bo'lib, havodagi harakatni boshqaruvchi xodimlarni tayyorlash uchun ishlab chiqilgan. Bu loyiha yordamida havodagi harakatni boshqaruvchi xodimlar va shu kasb bo'yicha tahsil olayotgan talabalar o'z bilimlarini sistematik ko'rinishda olishadi va professional ko'nikmalarga ega bo'lishadi. Bu esa havodagi harakatni xavfsizligini oshishiga va shu soha bo'yicha tayyorlanayotgan kadrlarni bilimini oshishiga olib keladi. Albatta, bugun yoshlarga berilayotgan e'tibor, yaratilayotgan imkoniyatlar qisqa vaqtlarda o'z natijasini berishi shubhasizdir. Prokuror va yoshlar uchrashuvlari poytaxtimizning boshqa tumanlarida ham davom etadi.